Ma'lumki, Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev bir necha kunlardan beri poytaxt hududlarida aholi bilan sayyor qabullar o'tkazib kelmoqda. Qabul davomida hokim fuqarolarning murojaatlarini birma-bir eshitib, aksariyat muammolarni joyida hal etyapti. Navbatdagi shunday uchrashuv Uchtepa tumanida bo'lib o'tdi. Yurtdoshlarimizni qiynayotgan muammoli masalalar ko'tarilgan mazkur qabul haqida muxbirimiz batafsil so'z yuritadi. Uchtepa tumanining Birlik mahallasida 23:00 da boshlangan qabul qariyb 4,5 soat, ya'ni 3:30 ga qadar davom etdi. Ko'rib turganingizdek, turli murojaatlar bilan qabulga kelgan fuqarolar soni ko'p. Kimdir oilaviy sharoitini yaxshilash uchun daromadli ishga joylashish istagini bildirsa, yana kimdir davolanish va dori-darmon uchun moddiy yordam so'radi. Uy-joy, tadbirkorlikka oid takliflar va boshqa yo'nalishlardagi qator murojaatlar ham sayyor qabulda hokim boshchiligidagi mas'ullar ishtirokida atroflicha ko'rib chiqilib, muammolarni aksariyati joyida o'z yechimini topdi. Poytaxt hokimligi aprel oyidan boshlab fuqarolarni qabul qilib, ular murojaatlarini o'rganmoqda. Hozir jarayonning ikkinchi bosqichi ketayotgan bo'lsa-da, murojaatchilar soni hamon ko'p. Vaqt tig'iz bo'lishiga qaramay, Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevga bir nechta savollar bilan yuzlandik. Salom, Jahongir. Ikkalamiz. Ko'ryapmiz, savollarimiz soat 3:30. Ertalabga saharlikka yaqinlashamiz. Bevosita aytsangiz, poytaxtimiz tumanlarida qabullar boshlandi. Aholini asosan murojaati qaysi bir masalada bo'lyapti va ularga qanchalik yechim topilyapti? Asosan aholini muammolari ijtimoiy masalalar. Sog'liq saqlash, uy joyga bo'lgan ehtiyoj, hamda subsidiyaga bo'lgan ehtiyoj, ta'lim sohalarini qabul qilyapmiz. O'sha ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdik, o'sha kechagi voqeani eslaydik, o'sha ayol kishiga nomrodli chaqiruv topshirgan. Ko'z yosh bilan ko'pchilik qabul qildi va bevosita o'zingizning munosabatingiz. Albatta, ya'ni qabullar ko'pchilik fuqarolarimizni ko'p vaqtdan beri kutgan masalalari, ya'ni orziqib kutgan masalalari yechilayotganligi va ularni joyida yechilayotganligi ko'p masalalarni umuman ko'p masalalarda to'g'ri qabul qilinayotganligi muammolarni quvontiryapti. Shu jumladan o'sha kundagi qizimiz ham juda xursandchilik bilan qabul qildilar. Ularni orzulari ekan shu o'zi yuradigan nogironlar arabachasi juda bir xursandchilik bilan qabul qildilar. Va shularga o'xshagan juda ko'p insonlar shunga o'xshagan qabullar bo'lyapti. Ko'pchiliklari qo'limizdan kelgancha imkoniyatlarimiz darajasida kuchimiz yetgancha yordam qo'lini cho'zyapmiz va tinglayapmiz. Buning uchun ham hurmatli prezidentimiz juda katta imkoniyatlar yaratib berganlar. Mehr, saxovat va boshqa nimalar bo'yicha ko'p imkoniyatlar yaratib berganlar. Ularni ham amalda ijrosini bajarilyapti. Sir emaski, o'tkazilayotgan qabullarga jamoatchilik tomonidan turli fikrlar bildirilyapti. Masalan, kechagina ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan lavhalarga munosabat bildirganlarning juda ko'pchiligi qanchadan qancha fuqarolarning hayotiy muammolari hal bo'layotganidan mamnunligini bildirgan. Ba'zilar bu lavhalarni ko'zda yosh bilan ko'rganini ta'kidlagan. Lekin shu bilan birga qabulning tungi vaqtlarida o'tkazilayotganiga salbiy fikr bildirayotganlar ham yo'q emas. Biroq muammolari hal bo'layotgan odamlarning ko'zlaridagi quvonchni ko'rganda boshqa gaplar ahamiyatini yo'qotadi. Sababi har bir murojaat ortida inson manfaati, taqdiri bor. Axir asosiysi xalq roziligi emasmi? Katta qadamga Qabullarda hech bir murojaat e'tibordan chetda qolmayapti. Fuqarolarni qiynayotgan muammolarni tez fursatlarda bartaraf etishga imkon qadar harakat qilinyapti.
Bu jarayonda eng muhim tamoyil xalq roziligiga erishish, inson qadrini ulug'lashdan iborat.